Shokolad yeysan? Yegin. Tekinga. Bo'ladimi? Pulgami? Yo'q, olmaymiz. Olmaysizlarmi? Shirin. Yo'q. Sizchi? Olmaydi. Elamam. Shokolad bor. Yeysizmi? Rahmat. Xohlasiz aylanib kelamiz parklarga borib. Ketdik. Ey, qayerga? Maktabga. Shokolad beraymi? Nimaga kerak emas? Yeb olasizlarda. Qani? Ishing sizga. Hop, keling, shuni olib keting. Qo'y bola. Pulga emas. Shokolad beraymi deysan? Alaykum assalom, shokolad. Nega? Yo'q, bergim keldi deysan. Hop, Shin, yo'q, keling, keling, keling beraman. Keling, tekinga, keling, keling bu yoqqa. Keling, ismingiz nima? Ismingizni aytib kelding. Bo'pti, keling bu yoqqa keling, kelingchi, keling. Keling, ismingizni aytib ketingchi bo'lmasa. Hayot ogoh bo'lma degan ma'no. Yo, shu bir ikkitalar o'qituvchimizga aytamiz, ko'rib ham ketadi. Menga ham ko'p aytyapti. Men sizni aktyorligingizni bilyapman. Nimadir syomka o'ynayotgandir bularga. Ey, toychoq. Shokolad yeysizmi? Yeng. Nimaga? Yo'q, pulga emas, tekinga. Oling. Menga qarang. Shokolad. Arzon. Va alaykum assalom. Sizdan keling. Shokolad, kelinglar. Bekorga keling. Qo'y bola. Keling. Pulga emas. Keling. Hop, arzon. Ya, kerak emas. Nimaga, shin? Covidim bor. Bepulga. Pulga emas. Toychoq, shokolad bering. Shin, oling, oling. A shunchaki xolos, ey bola. Voy. Nimaga? Shokolad yoqmaydimi? Agar yesam tishim og'rib qolyapti. Ana shuni yuvdim, tishim og'rib qoldi. Yo'q, ey. Mana bu bittasi, mana bekitganim ikkinchisi. Rostdan uchastkoyga telefon qildimchi. Ha, mayli, Yani mayli, ishga ketsin, mayli, qo'rqib mayli, turmaydimchi. mayli. Aka, assalomu alaykum. Siz aka, siz. Qonunlar har xil holat, har xil ketgan, hozir o'zi menga bo'lib keldi. Bu kelajak soati uchun keyingi mavzuimiz, ya'ni ogohlikka chaqirish mavzusi. Kichkina ijtimoiy eksperiment qildi. Mana kameramiz. Ha, to'g'ri, kamera to'layapti. Kamera qilindi.